Assalomu alaykum Zafarbek Umron obunachilari. Mana Qizil dengiz sayohatidan qaytdik. Bugungi kunimizni ham mana chiroyli qilib ibodatlar bilan sayohat bilan o'tkazishga hammamiz kelishganmiz. 14 kunlik paket, 11 kuni Makka mukarramada, 3 kuni Madina Munavvarada bo'ladi. Shoshiling, pastdagi raqamlarga telefon qiling. Ramazon oylariga ham oz qolyapti. Ramazon oylarini ham narxlarni aytib o'tib ketamiz. Birinchi 10 kunligimiz Ramazonning birinchi 10 kunligimizni 1100 chiqardik. Ikkinchisini 1250, uchinchisini 1350. Boshqa kompaniyalar bilan ham murojaat qilishingiz mumkin. Agar biznikidan arzon bo'ladigan bo'lsa, bemalol borishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, mana kelinglar, men o'zim birga olib yurib, birga kuzataman. Kuzatib yuboradi, kutib yuboradi degan gap so'zlar menda bo'lmaydi. O'zingizlar bilasizlar, mana qanchadan beri xizmatingizni qilib yuribman. Menga lakam bosmanglar. Bu lak bosinglar deb charchadim. Chiroyli ibodat qilgani kelsanglar bo'ldi. Kelinglar birga hayotimizda chiroyli ibodatlar qilaylik, sayohatlar qilaylik. Allohning baytini tavof qilaylik. Payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ravzalarini ziyorat qilishlarni barcha mo'min musulmon O'zbekiston xalqiga nasib qilsin. Mana endi hozir so'z navbatlarini hoji tog'alarga yana bir qator beramiz. Ta'sirotlari bo'lsa gapiradi. Xudo xolasa sizlarni ham shu joylarga kelishing nasib qilsin, duolarni qilishadi. Xudo xolasa. Hoji tog'a, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, sog'ligingiz. Hoji tog'a, ta'sirotlarimiz qanaqa bo'lyapti? Ziyoratlardan ko'ngil chopyaptimi yoki xizmatlar a'lo bo'lmayaptimi? Ovqatlar qanaqa bo'lyapti? Yotoq mehmonxonalarda sharoitlar haqida bir Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana biz 12-yanvarda Zafarbek hoji bobo bilan birgalikda shu kishi bilan uyushma korxonasi bilan a'zo bo'lib, opam, ikkita singlim, turmush o'rtog'im, o'zim 5 kishi aniga umra ziyoratiga keldik. Xudoga ming qilib shukr, adashmagan ekanmiz, fermani tanlab. Madinada 3 kun bo'ldik. Xudoga shukr, mana payg'ambarimizni qabrlarini ziyorat qildik. Payg'ambarimizning masjidlarida 2 rakat namoz o'qidik. Undan tashqari yana ko'p masjidlarda namoz o'qidik. Undan keyin Madinada Xudoga ming qilib shukr, maniki tabani 2 marta Makkada tabani 2 marta ziyorat qildik. Xudoga shukr. Mana bugun Qizil dengizda sayohatga chiqdik. Qizil dengizlarni ziyorat qilib, malaka endi juda ham bir xursandchilik bilan, juda bir ko'tarinki ruh bilan qaytyapmiz. Sizlardan iltimos, mana shu hoji bobomizni korxonasiga a'zo bo'lingizlar. Juda ham yaxshi, marigi yotoq joylar ham, gastinisalar ham juda ham yaxshi, toza, ozoda 3 mahal ovqat beryapti. Ovqatlari ham juda ham mazali, yaxshi. Yotoq joylari ham toza, ozoda, juda ham yaxshi bir yotoq joylarga joylashganmiz. Sizlarni ham taklif qilib qolamiz. Sog' bo'linglar. Bundan tashqari yana nima qilamiz? Oilavilar bo'lsa, oilalar uchun sharoitlarni qilib beramiz. Oilaviy turaman deydiganlarga 2 kishi bo'lsa, 2 kishiga 1 kishi turaman desa, 1 kishiga 3 kishi turaman desa, 3 kishiga sharoitlarni qilib beramiz. Hoji tog'a, bir chiroyli qayerdansiz? Yangi yo'ldan. Yangi yo'ldan. Mana hoji tog'aga so'z navbatini beramiz. Bir tilak so'zlarni aytib, yangi yo'linglarga. Talabgorlar bo'lsa, Zafar umra bilan kelaveringlar. Yaxshi ekan. Sayohatlarga olib chiqar ekan. Madinada bo'ldik 3 kun. Mana Makkaga kelib tavof qilyapmiz. Safo tog'i bilan nimani aylandik. Safo Marvaritda. Mana hozir nechinchi ishlar? Qizil dengiz. Qizil dengizdan sayohatdan ketyapmiz. Xursandmisiz hoji tog'a, kamchilik? Allohga shukr, rahmat. Alloh sizdan ham rozi bo'lsin. Chiroyli bo'lib ibodatlar qiling. Biz bilan kelinglar. Bir kun sayohat, bir kun ibodat. Bir kun sayohat, bir kun ibodat. Chunki yosh katta insonlar bor. Yosh katta insonlarimizni qiynalib qolmasligi uchun shu programmani o'zim tuzganman. Meni ham bitta gapim bor.
Mana Hozirda bu hoji otalarning gaplarini eshitdik. Ko'pincha umraga kelaman degan odamlar ziyoratga kelganda so'raydi-da. Gостиницasi yaqin, ana shunday Makkani oldidami degan savol beradi. Meni fikrim gостиницani oldidan olgan baribir charchaydi. Chunki Makkani o'zida yurish qiyin. Men o'ylayman, mana bizning gостиницamiz mayli 3 kilometr bo'lsin uzoqda, lekin shunday gостиницаdan chiqasizlar, avtobusga o'tirasizlar, avtobus Makkani oldiga olib boradi, charchog'ingiz avtobusning ichidagi 5 minut, 10 minut yo'lda ham odamlar dam olib olyapti, uxlab. Chunki uning ichida gостиницani oldidan tushib Makkaga kirib ketadigan gостиница yo'q. Yurganingcha charchab qolasan. Shuning uchun men o'ylayman, avtobusda yursa ham maza qiladi. Chunki boradi, kirib ketadi. Makkadan chiqadi, shunday gостиницаga kirib ketadi. Shuning uchun men aytaman, o'zlarini qiynab qo'ymanglar. Chunki yoshi katta odamlar o'sha Makkadan kelib yangi mana gостиницani olib beraman desa 500 metr bo'lsa ham juda qiyin yurish. Issiq. Shuning uchun sal ehtiyot bo'linglar. Gостиницаning uzog'i yaxshi. mana men bularga aytaman, Yaqinligi emas. To'g'ri tushuninglar uni. Men o'zimni mana shuni o'qitda bildim. Bo'lmasam yaqinni olaylik, yaqin shunda boramiz degan edim. O'zi 10 metr yursalaring ham charchab qolasizlar. Chunki qadamlari kichkina. U 1 metrdan yurmaysizlar, sar 1000 ta qadam bosasizlar. 1000 ta. U bitta emas, 1 metrdan yurish yo'q bu yerda. Kamida 20-30 santimetrdan yurasizlar. Shuning uchun to'g'ri tushuninglar. Hammaga sog'lik, omonlik. Mana men sizlarga aytaman, yaqin 1 kilometr, 500 metr, 800 metr, 800 metr yerga piyoda borish kerak. Bunda mehmonxonadan tushasiz, tushib 5 qadam yurmasdan avtobusga chiqasiz. Borgandan keyin, Arsonovga to'xtagandan keyin 100 metr yursangiz haramning zonasiga kirasiz. Shu Taksi ham kirgizmaydi. Taksi ham taksidan tushdik biz. Yurdik yana peshkom 100-200 metr. Shuning uchun Alhamdulillah, Xudoga shukr. Gостиницani uzog'iga tushganimga. xursandmisiz? Kamchiliklar bo'lmayaptimi? 10 kunda 20 daqiqadan agar men yutgan bo'lsam, o'sha 20 daqiqadan o'sha 2 soatni dam oldim. Chunki ibodatda faqat charchaysizlar. Alloh rozi bo'lsin. Ibodat yurish yo'q, dam olish yo'q. Faqat ibodatda mazza qilib, kuch to'playsizlar, qalbdan tozalanadi. Rahmat, Xo'ja aka, sizga ham sog' bo'ling, ibodatlaringizni Alloh qabul qilsin, farzandlaringizga bosh-bosh duojo'y bo'lib, ahli ayolingiz bilan uzoq umr, farzandlaringizga duojo'y bo'lib, hayotlaringiz mazmunli qilib, barakatli hayotlar nasib qilsin. Mana Xo'ja akalarimiz hammalari sog' salomat. Aziz birodarlar, 14 kunlik paket, shoshilinglar. Ramazon, ro'za Ramazon oylariga kelib bizlar bilan birgalikda shu joylarda ibodat qilishlarga nasib aylasin. Hammalarni chaqirib qolamiz. Keling. Xudo xolasa inshaalloh o'zim xizmatda bo'laman. 14 kunlik paketimizni har kuni o'zlar bilan birga olib kelib, birga olib ketaman. Kuzatib qo'yish, kutib olish degan narsalar bizda bo'lmaydi. Alloh o'zi bizlardan rozi bo'lsin. Sizlar kelib Allohning mehmoni bo'linglar. Biz Allohning baytida sizlarga xizmatda qilaylik. Pastdagi nomerlarga murojaat qilib, joylarni egallanglar. 2 fevral kuni inshaalloh yana birga qaytamiz. Kim xohlovchilar bo'lsa, pasportlarini, Zagiran pasportlarini tashlasin. Birga kelamiz, birga ketamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.